O'zingni hurmat qilishni 15 ta yo'li. 1. Yalinishni bas qil. 2. Qadringni bil. O'z qimmatligingni angla. Arzoniga ko'nma. 3. Chegaralar qo'y. Nimani qabul qilishingni va qilmasligingni aniq tiniq ifodala. 4. Seni izlamaydigan insonlarni qidirishni to'xtat. 5. Boshqa insonlarning ovqatini ular seni ovqatingni yeganidan ko'proq yema. 6. Ayrimlarni yo'qlashni kamaytir. Ayniqsa ular ham xuddi shunday javob berishmasa. 7. Boshqa insonlarning fikri seni boshqarishiga yo'l qo'yma. 8. Odamlarni g'iybat qilishni to'xtat. 9. Senga hurmatsizlik qilishlariga yo'l qo'yma. 10. Telefon qilishga e'tibor qil. 2 marta qo'ng'iroq qilish yetarli. Seni qadrlashsa, o'zlari qaytib chiqishadi. 11. Oluvchidan ko'ra beruvchi bo'l. 12. Taklif qilinmagan joyga borma. 13. Odamlarga ular munosib bo'lgan tarzda munosabatda bo'l. 14. Qiladigan ishingda yaxshi bo'l. Eng zo'r bo'l. 15. O'zingga sarmoya kirit, o'zingni rivojlantir. Agar videoni shu yergacha tomosha qilgan bo'lsangiz, kommentariyada mana bu emojini.